Kunuz Digest. UEFA partizmi de O'zbekiston chempionatini o'tkazish va yakunlab qo'yish masalasi ko'rib chiqilyapti. Meni qo'yib yuborsa bir tarafdan yaxshi ham deb o'ylayman. Nima deganda, Paxtakorda hozir yaxshi o'sib ketayotgan bolalar bor masalan. Unga ko'ra Real Madrid eng qimmatbaho klub bo'lib turibdi. Shu haftada bir noxush holat ro'y berdi. Sal narida asfalt yo'l va u yerda havo harorati 50 darajadan baland bo'ladi asfalt yuzasida, bilasiz. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Kunuz Digest. Sportga, xususan futbolga bog'liq. Bundan buyon har hafta chiqish qilishga harakat qilamiz. Bilasiz, hozir futbolsiz payt deyarli Germaniyada top 5 ligalarda Bundesliga va yana bir nechta chempionatlar, Osiyoda ham, Yevropada ham. O'zimizda esa hozircha futbol yo'q. Shuning uchun juda ko'pchilik ayni paytda o'sha pandemiya davrida yetarlicha dam oldi. 5-chi va 13-chi iyun kunlari sanalari deb aytib o'tildi. Bu haqda Digestimizda batafsil bilib olasiz. Siz Digestni tomosha qiling. Men esa hozircha mana bunday futbol o'ynab turaman. Demak, bugungi dasturimizda O'zbekiston professional futbol ligasi xabari, chempionat qachon boshlanadi? Shuningdek, super yulduzimiz Turkiyaga ketishi mumkin bo'lgan Jaloliddin Masharipov bilan eksklyuziv intervyu. Lekin ungachamchi meni hozirdan 6 millionga olmaydi. Xorij xabarlari va futboldan tashqaridagi bitta munosabat. Rajiston mana shular o'rin olgan, demak, boshladik. Ortimda stadion. Stadionni bilasiz, Toshkentdagi muhtasham stadionlardan biri. Hozir futbol yo'q va bu stadion hozir ishsiz desak ham bo'ladi, taxminan mana shunday holatda. O'zbekiston Superligasi qachon boshlanadi? 5-iyun sanasi ma'lum qilindi. Professional futbol ligasi esa 13-iyun sanasida 4-chi tur o'yinlari boshlanishini aytayapti. Demak, 4-chi tur biz bilamiz, shu kungacha 3 tur o'tkazilgan edi va peshqadam Paxtakor edi. Umuman turnir jadval haqida ko'pchilikning xabari bor, lekin markazlashgan holatda chempionatning o'tkazilishi menimcha professional futbol ligasi tomonidan ko'rib chiqilgan bo'lsa-da amalga oshirilmaydi. UEFA tizimida O'zbekiston chempionatini o'tkazish va yakunlab qo'yish masalasi ko'rib chiqilyapti. Oz qoldi. Bir necha kunlardan keyin O'zbekiston Superligasi qaytadi. Barchangizni futbol qaytayotgani bilan tabriklayman va endi biz hafta davomida ro'y bergan voqealarga o'tamiz. Bu haftada bizning futbolda ro'y bergan mana shu yangilik asosiysi edi. 13-iyun kutamiz. Xabar topganingiz mana shu. Endi Jaloliddin Masharipovning oldiga boram. Jaloliddin, huzuringizga so'nggi ma'lumotlarga ko'ra keldik. So'nggi yangiliklarga ko'ra keldik. Ya'ni o'sha Turkiyaning mashhur klubi sizga o'sha ta'bir joiz bo'lsa sovchilikka chiqqani masalasida. Keling, shunga oydinlik kiritamiz. Bu qanday sodir bo'ldi? Bu endi bir tarafdan shu karantin bo'lgani ham yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Nima deganda shu karantin sababli desa ham bo'ladi bir tarafdan. Endi shu Tarvazi shu Turkiyaga borib, endi Turkiyada ham yashaydi-yu, shu Tarvazi borib, yo'q o'zi intervyularida meni gapirib o'tgan. Gapirib o'tganidan keyin shu Trabzonsport ishlagan, o'ynagan shu Tarvazi. O'sha intervyu bergan paytda meni gapirib o'tgan, keyin o'sha klub qiziqish bildirib, shu shunchaki intervyuda gapirganmi yo tavsiya qilganmi biroq klubga? Tavsiya qilgan ham desa bo'ladi. Endi o'zi maqtab har doim o'zim bilan gaplashgan paytda ham o'yna olasan sam yo'lada ko'p yetadi. Endi ularga ham aytgan, menimcha o'yna oladi bu bola deb. O'shaning uchun ular meni keyin ko'rib chiqib, har bitta o'zini nima deydi? Video lavhalarini ko'rganasiz, video lavhalarini hamma narsani ko'rib chiqib, ular qattiq qiziqish bildirgan. O'zini o'sha turklarning jurnallariga ham chiqib ketdi, hattoki qiziqish bildirib, shu keyin naqdga kelganda sal kelisha olishman deb o'ylayman. Narx nima bo'ldi? Narxni kim qo'ydi va qancha qo'ydi? Narx hozircha to'g'ri nima kim qo'yganini aniq bilmayman, lekin men transfer narxim 6 million deb haligacha eshitmagandim. Euro, dollar, euro, 6 million euro. Bu juda ham qimmat-ku. Shu o'zim ham birinchi marta eshitdim, lekin ungacha 2 million deyishardi. Transfer narximmi? Shu ular qattiq qiziqish bildirganidan keyin O'zbekistondagi eng qimmatbaho futbolchi hozirgi paytda, chunki 6 million yaqiniga hech kim kelmagan va bu Turkiya darajasidagi klub uchun ham juda katta narx hisoblanadi, chunki istalgan jamoa Masharipovning shu 6 million narxining o'rniga 5-6 nafar braziliyalik futbolchi olib kelishi mumkin Yevropadan. Oldingi chiqqan intervyularimda ham aytganman, yaqinda ham bir intervyuda chiqdim, men transfer narxim qimmat deganimda odamlar g'alati tushungandi, men bilardim mana shunaqa narsa bo'ldiki transfer narximni men o'zim kutganimdan ham baland qorishdi. 6 million O'zbekistonda siz qanaqa o'ynaganingizdan qat'iy nazar o'zbek futbolchilarini O'zbekistonni hech kim 6 millionga olmaydi.
Çünkü marketingde 3 milyon gelsem katta yaptı. Fırsat mı sen burada 6 milyon ge? Hiç kim amide Özbek futbolcusunu Özbekistan'dan. Eğer siz belki oynasayız Rusya'da oynasayız mesela. Ya adam alışı mümkün siz gol olup. Mene Şamradov'taki gol olup. O şey tanışı mümkün ki Özbekistan'da hiç kim 6 milyon ge? Hiç kim amide. Real'da kançıydı böyleyiz? Mene mi? Şimdi mengezde kança köp, paktakar kulüp işlese mene arkamdan menge yakışı. Lekin ben öyleyim ben şu... Barbar hakikatki yakın buluş gerek yok. Yakın bulup, şimdi ben de söyleyeyim, 2 milyon koysayım. İmkanı bu arada. İmkanı bu arada deyip öyleyim yine. Trabzon, kandayı münasebet bulurdu bunge? Hazır buluşum ki, müzakereler toktayken. Menge kigen haberlere karagen de şu, ula etibar etken, Maşarif'ni, bu narkıdan ki Trabzon kızıkışını pasaytırdı. Deyip, şuna haberle geldi, özünün internetlerine yazıp çıkan ula. Lekin butunlay to'xtamadi. Belki masalan o'zi ham qiziqishi bor edi, lekin 6 million eshitganidan keyin baribir juda ham qimmatligini ular ham to'g'ri tushunadi. 6 millionga Yevropadan yaxshi futbolchi ham ola oladi. Endi men aytmoqchimanki, biz 6 millionga bizdan olish uchun baribir biz Yevropada o'ynab o'zimiz ko'rsatib, jahon chempionatida o'ynagan bo'lishimiz kerak. Men har doim aytaman, jahon chempionatida biz o'ynamaganimizgacha bizdan hech kim narximizni baland deb aytmaydi. Lekin men balki borib u yerda o'ynab yaxshi o'ynarman. Lekin ungacha hamchi meni hozirdan 6 millionga olmaydi ishonam. Kimdir yo'lni ochib yuborish kerak. O'zbek futbolchilarni reklama qilib berish kerak va dastlabki yo'l uchun menimcha pastroq narx belgilab futbolchini chiqarib yuborish kerak. Sizdan keyin qancha futbolchining yo'li ochilib ketishi mumkin? To'g'ri, men o'zim ham shuni tarafdoriman. Nima degan har doim shu intervyularimda aytaman, Yevropada o'ynayman deb aytaman. Demak, shu bizani orqamizdan men Yevropada o'ynasam yaxshi. Nima degan u borganimdan keyin o'zimni ko'rsatishga harakat qilaman. Boshqa o'zbeklarni ham ko'rsin deb. Boshqa o'zbeklarni ham ko'rsin. Bitta o'zimni o'ylab emas, O'zbekiston xalqini, futbolchilar, hamma o'zbek futbolchilarini o'ylab o'ynayman deyapti. Nima deganda, meni orqamdan ularga ham yo'l ochilishi mumkin. Men yaxshi o'ynasam, yana ham qiziqish kuchayadi. Masalan, mana Shomurodov gol urib yubdi. Rossiyadan ozmi kam bir qiziqishlar bor bizdan hozir futbolchilarga. O'zimni ham arablardan juda ham ko'p qiziqishlar menga nisbatan. O'zim arab nima-nimasi klublarni azgina to'xtatib turibman. Shu Yevropadan o'ynayman deb gapirganman har bitta intervyumda. Hozir men arablarga o'tib ketsam har bitta muxlis yozadi. Etarding Yevropada o'ynayman deb etarding. Nima pulga qiziqib ketding deb gapirishi mumkin-da. Lekin nimalar bo'layotganini ko'p odam tushunmaydi. Men shu narsalarga majbur bo'lib qolishim mumkin. Oxiri shu arablarga borishga ham hattoki. Lekin u yoqqa borishni xohlamayotganingiz sababi futbolning darajasi yuqori emasligi. Shunaqami? Gap pulda emas. Gap yo'q, gap pulda emas. Men o'zimni o'yinimdan kelib chiqib, undan ham kuchliroq o'ynay olaman deb o'ylayman. Menga uning uchun motivatsiya kerak. Motivatsiya yana ham o'zimni ko'rsatish uchun yangi joyga borib, o'sha o'zim orzu qilganimdaqa Yevropada ham o'zimni ko'rsata olishimga yana ham intilish menda kuchayadi. O'shaning uchun o'zimga bo'lgan ishonchim yaxshi. Xudo xolasa, shu agar men Yevropaga o'tib ketsam, o'zim yana ham bundan ham chiroyliroq, yaxshiroq, kuchli futbolchilardan kuchliligimni yana ham ko'rsatishga menda imkoniyat bo'lar. 6 million narxni kim qo'yyapti? Klubda buning tashabbuskori kim, asosiy tashabbuskori? Hozircha aniq nimadir deya olmayman. Masalan, hozir klubda menga yetishmadi, kim qo'ygan bu narxni, klubda hali hech kim bilan gaplashmadim ham, kim aytdi bu narxni, kim qo'ydi deb. Ulgurmadim ham, hammasi tez bo'lib ketdi. Trabzonspor Jaroldi Masharovga qattiq qiziqish bildirgan deb yozib chiqishdi. Ertasiga Trabzonspor bu narxni eshitib shokka tushdi deb yozib chiqdi. O'ziga aloqa chiqmadi klub? Yo'q, hali chiqmadi. Endi baribir paxtakor klubga chiqadi, klubga chiqadi, lekin klub hali bar men o'ylayishim bo'yicha hech qaysi futbolchiga chiqmaydi klublar, unaqa professional klublar. Klubdan surishtirib, sotadigan niyati bormi, shularni bilib turib, klub bilan gaplashadi. Birinchi o'chirdi. Agentis German Tkachenko bu borada qanaqa munosabatda, nima deyapti? Hozircha u ham azgina hayratda desa ham bo'ladi. Bu narxdan keyin men gaplashgan paytimizda menga narxingni boshqacha aytuvdingmi deganda, men aytdim, bunaqa narxim mayli, endi o'zim ham bildim dedim. Bunaqa narxim borligini o'zim endi bildim dedim. U ham tushundiki, shu paxtakor hozircha qo'yvorgisi kelmayaptimi sani deb tushundi. Xo'p, klub qo'yvorgisi kelmayotganini nima bilan izohlab berish mumkin? Nima bilan izohlayapti? Siz klubga kerakligingiz ma'lum. Qancha vaqtgacha keraksiz, qanday natijalar uchun keraksiz? Men o'ylayman, faqat liga chempioni uchun kerakman deb o'ylayman. O'zbekiston klubining liga chempioni, o'sha Chempionlar Ligasidagi maqsadi nima o'zi bu yilgi? Iloji bor, finalgacha borish.
finalgacha. Maqsadi. Guruhdan chiqish masalasi bu minimum, ha? Demak, guruhdan chiqish bu minimum. Guruhdan chiqish zadatisi bizaga o'zi o'tgan yil yaxshi ishtirokimizdan keyin o'sha chiqib ketganimizdan keyin aytib o'tiladi, keyingi yil guruhdan chiqish sizlar uchun qanaqadir yengillik bo'lmasin. Guruhdan sizlar bemalol chiqa olasizlar, mana shunaqa qiyin guruhda o'ynadinglar bu yil. Keyingi yil qanaqa guruhga tushsa ham bunchalik qiyin tushmas, tushmaydi deb o'ylashdi. Haqiqatan mana bu yil 2 ta o'yin o'ynadik. 2 ta o'yinda shu o'ylagan rezultatni, natijamizga erishdik. 2 ta o'yinda 2 ta g'alaba, 6 ochko. Endi klubda o'rningizni bosadigan futbolchi haqiqatan ham yo'q. Ayni paytda. Boshqa tomondan balki klubni tushunish kerakdir. Mana shu yili natijaga erishib olib, keyin Masharifni qo'yib yuborgani yaxshimi-ki, nima deb o'ylaysiz? Yoki vaqt boy beriladimi? Vaqt boy beriladi deb ham o'ylasa bo'ladi. Men deganda hozir men uchun 26 yoshman, mana sentyabrda 2-3 oydan keyin 27 bo'laman. Men agar 23-22 yosh paytim bo'lganida hozir men Paxtakorga qolib 2 yil o'ynab berardim. Masalan, Paxtakorga qolib 2 yil hali vaqtim bor derdim. Lekin hozir shunaqangi bir nima dedi o'zimda siz bu chempionat darajasidan o'sib bo'ldingiz. Shunaqa endi hamma yetadi, shunaqa o'zim ham o'ylayman. Bir xil paytda O'zbekiston chempionat o'ynaymiz. Yomon emas, yaxshi. Shu yoqda bab ozmi, kammi ko'rindi, mehnat qildi, o'ylagan o'zimni oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishdim. Lekin bizada O'zbekistonda o'ylayman, o'sha darajagacha yetib kelgandan keyin qo'yib yuborish kerak har bitta futbolchini. Bitta man emas. Shu payt keldi. O'sha payt keldi deb o'ylayman. Men klubim xudo xolasa men yaqinda gaplashib gaplashamizmi ko'ramiz klubim bilan. Meni to'g'ri tushunadi deb o'ylayman. Nima deganda Paxtakorga Paxtakor uyim deb bir yoshligimdan 10 yoshimdan beri Paxtakordam. Akademiyadan katta bo'lganman. O'shaning uchun ertangni qatga borib, ular meni to'g'ri tushunib, qo'yib yuborib o'ynab kelsam, ertangni qaytib kelganimdan keyin ham yana Paxtakorda o'ynashni xohlayman. Agar ular meni yana o'sha yerda ko'rish xohlasadi, yana Paxtakorda o'ynashni xohlayman. Paxtakorda tugatish xohlayman masalan. Chiroyli hamma narsani men hech qachon Paxtakor yuziga oyoq endi eshikni qattiq yopib ketgisi kelmaydi. Albatta, chiroyli bo'lmaydi. Yoshlikdan shu klub nonini yeb yurib, shu muxlislar bilan shu yerda tanilib turib, ularga eshikni qattiq yopib ketish chiroyli emas deb o'ylayman. O'zim ham oldinni yetardim. Men faqat Paxtakordan men transfer narxim qilib, nima sotib olasan. O'shanda bosh klubga borsam ham o'zimga esa hurmatim bo'ladi transfer qilib olganidan keyin ham Paxtakor ham meni orqamdan ozmi kammi nimagadir erishsin degan maqsadim bo'lgan. O'shaning uchun men hech qachon kontraktim tugagan paytim ketmaganman. Kontraktim tugasa ham kontrakt tuzib shu kerak bo'lsa sotib olsin hamma deganman. Hozir amaldagi shartnoma qachon tugaydi? Xudo xolasa keyingi yil oxirida. Keyingi yil oxirida. Demak shartnomani oxirigacha kutib erkin agent bo'lib ketish variantini ham ko'rmayapsiz. Yo'q, unaqa pulli bo'ladi. Ozmi kammi shu yerda ozgina ishlaganmiz va baribir o'shaning uchun har tomonga foyda bo'lishi kerak. Har tomonga Paxtakorga foyda bo'lsin meni orqamdan. O'sha narsani xohlayman. Hozir bu vaziyatni yechish uchun siz klubdan nimani so'ragan bo'lardingiz? Nimani? Faqat to'g'ri tushunishsin meni. Shuni so'ragan bo'lardim. Narxni arzonlashtirsin. Yo'q, narxga mayli nima deydi? 6 million emas-da. 6 million emas, 6 million, 3 millionga ham olmaydi hozir kim O'zbekiston futbolchilarini. To'g'ri tushunish kerak bizani. O'zbekiston chempionati juda unaqa baland darajadagi mas'ul baribir ham. Jahon chempionatiga chiqmaganmiz, agar jahon chempionat o'ynagan bo'lsak ham shunaqa narx qo'ysa bo'ladi. Bular jahon chempionatida o'ynaydi har yil, har doim jahon chempionatida desa bo'ladi. O'shaning uchun to'g'ri tushungan holatda o'sha iloji boricha to'g'ri tushunib meni qo'yib yuborishgani yaxshiroq deb o'ylayman. Nima deganda uje vaqt keldi. Hattoki ko'chada odam yoki oyim yursalar ko'rgan odam ota-onamga aytar ekan, o'g'lingiz ketsin der ekan-da. Masalan, oyim bilan odam unaqa futbolga qiziqib yotmaydi, lekin kelsalar aytishadi. Nima sani hamma ketsin deyveradi deb aytishadi menga, men aytaman-da. Bilmayman, sen shu odam yaxshi yursan deb qo'yishadi, lekin ularga ham ko'chada ko'rgan odam aytar ekan-da, o'g'lingiz borib chetda o'ynasin endi, bu yoqda yurmasin deyishar ekan-da. O'zimni ko'rgan har bitta odam aytadi, qachon ketasan, sen hamma ketib bo'ldi, sen qolib ketding deyishadi. Xudo xolasa nasib qilsa deb yuramiz endi. Xudo xolasa klub to'g'ri tushunib hali gaplashib olamiz. To'g'ri tushunib meni ham ular o'zini ham meni qo'yib yuborsa bir tarafdan yaxshi ham deb o'ylayman. Nima deganda Paxtakorda hozir yaxshi o'sib ketayotgan bolalar bor masalan. O'sha bolalarga yana ham shans bo'ladi. Meni joyim bo'sh edi. Ular ham o'zida shunaqa narsa uyg'otish kerakki men ham shunaqa qilganman yosh paytimda mana Odil aka Ahmedov ketgan paytida shu odam shu yerda zo'r o'ynadi, zo'r o'ynagani uchun ketdi deganman. Men ham shunaqa bo'lishim kerak deb
intilganman. Maqsad qo'yib intilganman-da. Yoshlarimiz ham o'shunaqa qilish kerak deb o'ylayman, masalan. Mana bu shunaqa o'ynab yuribdi. Men ham shunaqa qila olaman, mehnat qilsa bundan ham zo'r bo'ladi deb o'ylayman. Men ketganim kimgadir ham nima bo'ladi? Intilish bo'ladi. Mana bu ketdi o'shatga. Mana o'rnak bo'ladi. Ha, o'rnak bo'ladi. Menda ham shunaqa bo'lgan mana. Odalaga ketgan paytida men ham aytganman, men ham ketaman, men ham zo'r joyga ketaman. Chetlarda o'ynayman men ham legioner bo'laman deb shunaqa harakat qilganman. O'sha yosh bola bo'lganman o'sha payt men ham, lekin shunaqa o'zimga oldin maqsad qo'yganman. Endi shu paytda keldi-da men o'ylim ular ham klubim ham to'g'ri tushunib, meni ham qo'yib yuborish kerak. Men ham o'ynagim keladi chetdan masalan. O'ynab. Endi karantin choralari biroz yumshatilgandan keyin, hozir yumshatildi-yami? Menimcha siz o'tirib Arveladze va klub rahbarlari bilan gaplashishingiz kerak. Albatta, albatta. O'zingiz va bu masalada sizga omad tilaymiz. O'sha muzokaralar muvaffaqiyatli o'tsin. Baholi. Va shaxsan o'zim nomidan ham qo'shib ketaman. Haqiqatda Masharifning darajasi O'zbekiston chempionat darajasidan o'sib bo'lganiga ancha bo'ldi. Va Trabzondan har kuni taklifi bo'lmaydi. Trabzonspor Istanbulning 4 klubi qatorida turadigan Turkiyaning 5-chi kuchi. Hozir 1-chi o'rinda. Hozir 1-chi o'rinda. Ha, u Trabzonning bir muxlislar agar biladimi yo'qmi, bir shior bor, chempionni biz hal qilamiz degan va nihoyat Trabzonspor Turkiyada o'zi chempionlikka harakat qilayotgan jamoa. Javoldi Masharipov biz bilan suhbatda bo'ldi. Muxlislar nomidan ham sizga omad tilaymiz. Rahmat. Tashakkur. Va o'ylagan niyatlaringizga iloji boricha yaxshilikda tezroq yetib olishingizga tilakdoshmiz. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'sh, Osiyoda nima gaplar? Koreya K ligasi davom etayotgandan xabardorsiz. Eronda ham milliy liga boshlanishi kerak edi, biroq 4 klub bunga qarshi chiqdi. Traktor sozi, mashin sozi, Nasoji Masandaron va hammamiz bilgan shahar xodro jamoalari. Avvalroq ma'lum qilingan ediki, muborak Ramazon oyi tugashi bilan Eron ligasi qayta boshlanishi kerak edi. Ammo mana shu 4 klub Eron futbol ittifoqiga o'sha ligasiga maktub yozib, sport vazirligiga maktub yozib, o'zlarining o'sha nima uchun qarshi ekanliklarini hammasini batafsil tushuntirish berganlar. Mehr.com saytidan oldik bu xabarni. Endi manba menimcha ancha ishonchli bo'lsa kerak. Eron professional o'sha ligasi oliy ligasi deb maqomiga ega tugashiga sanoqli turlar qolgan, 9 tur qolgan va 47 ochko jamg'argan Persepolis ushbu ligada peshqadamlik qilib turibdi. Osiyodan, jumladan Erondan mana shunday gaplar. Dunyoning eng qimmat klublar reytingi e'lon qilindi. Unga ko'ra Real Madrid eng qimmat baho klub bo'lib turibdi. Uning narxi 3 milliard 893 million AQSh dollari. Keyingi o'rinda Manchester United, uning bozor narxi 3 milliard 741 million dollar. Uchlikni Barcelona yakunlayapti 3 milliard 574 million dollar bilan. Qizig'i, 10likda Ispaniyaning yana bir katta klubi Atletico Madrid yo'q va Italiyadan hech bir klub 10likda emas. Juventus atigi 11-chi o'rinda. Jurnalist Pietro Balzano Prota Cristiano Ronaldo Juventusni tark etishi mumkinligi haqida yozdi. Endi bu haqda yozmagan jurnalistning o'zi yo'q, mana shu o'tgan davr mobaynida va u qo'shimcha qildiki, bu mishmish xolos. Biroq u bir necha manbalar bu haqda gapirayotganini ma'lum qilgan. Agar shunday bo'lsa, endi o'zini tiklayotgan A seriya yutqazadi, chunki chempionat Italiyada 20 iyunda qayta boshlanishi rejalangan va o'yinlar har kuni o'tkaziladi. Ronaldoning siymosini hammamiz bilamiz. 2-avgustda chempionat yakunlanishi ma'lum qilingan. Bilasiz, ayni paytda chempionatda Juventus peshqadam 63 ochko bilan, Lazio esa 1 ochko orqada boryapti Juventusdan. Angliya Premier Ligasi 17 iyunda start oladi. Angliyada ham tezlik bilan chempionatni yakunlab olish bosh maqsad bo'lib turibdi. 28-chi turning 2 o'yini Manchester City Arsenal va Aston Villa Sheffield United o'yinlari bilan chempionat qayta boshlanadi. 30-chi turi esa 19 iyun kuniga mo'ljallangan. O'yinlarda tomoshabinlar bo'lmaydi. Bu yerda ham har bir o'yinda 5 o'yinchi almashtirishga ruxsat bor, albatta 3 imkoniyatda, 3 urinishda va boshqa choralar ham o'sha nima deydi, pandemiya tufayli yuzaga kelgan choralar ham hamma yerda bo'lgani kabi, balki qo'shimchalar kiritishi mumkin. Inglizlar har holda ular ancha konservativ xalq. Xo'sh, Ispaniyada nima gaplar? Dunyoning eng qiziqarli chempionatlaridan biri La Liga. La Liga prezidenti Javier Tebas 11 iyunda chempionat qayta boshlanishini ma'lum qildi. 130 xodimimiz hamma narsaga shay, biz chempionatni boshlashga tayyormiz degan xabarni bergan, ya'ni o'sha intervyuda aytgan. 12 sentyabrga qadar, o'sha sentyabr oyiga qadar La Ligani tugatib olishimiz kerak, chunki keyingi chempionat, keyingi mavsum 12 sentyabrda start oladi deb aytib o'tdi Tebas. Xullas, 28-turning Sevilla Betis o'yini bilan
chempionat qayta boshlanadi. Bilasiz, bu Sevilla derbisi va ayni paytda xabaringiz bor, Barcelona ichki chempionatda yetakchilik qilmoqda, Real Madrid Kataloniyaliklarni izma-iz ta'qib qilmoqda. Hafta voqealaridan yana biri Neymar haqida. Neymar juda qiziq figura. Avvalroq u Barsaga qaytishni istayotganini aytgandi. Parij muxlislari g'azabiga uchragandi, keyin esa oradagi kelishmovchiliklarni bartaraf etishga harakat qilgandi. Endi esa pandemiya tufayli klublar oylik maoshlarini qisqartirayotgan bir paytda u Paris Saint-Germain uning maoshini qisqartirishiga qarshi bo'ldi. Undan tashqari yana bir necha futbolchi shunday pozitsiyada. Hammani va hamma narsani to'g'ri tushunib turgan vaziyatda Neymar bu bilan nima demoqchi? U yana yaqqol konfliktga borib klubdan ketmoqchimi? Uni Barsa chaqiryaptimi? Tushunarsiz. Pandemiya davrida eng gumburlagan xabar Newcastle tomonidan yangradi. Mavzumiz Angliya, hozir bir daqiqa. Pandemiya davrida eng gumburlagan xabar Newcastle tomonlaridan yangradi, buni aytib o'tdim. Saudiya Arabistonidan bo'lgan investorlar klubni sotib olmoqchi bo'lganini, jamoa allaqachon bir necha super yulduzlarini o'z short listiga kiritib qo'yganini bilasiz. Hatto jamoa bosh murabbiyi Steve Bruce ham bu loyihaning bir bo'lagi bo'lish niyatida ekani va Liverpool hamda Manchester City jamoalari bilan raqobatlashishi ne xohlayotganini aytgandi. Biroq gap so'zlarga qaraganda xalqaro savdo tashkiloti, Saudiya Arabistoni hukumati va allaqanday BetQ servisi o'rtasida bog'liqlikni topgan. Bu servis Premier Liga o'yinlarini qaroqchilik yo'li bilan translyatsiya qilishda ishtirok etgan emish. Newcastle egalari esa bunga aslo bizning aloqamiz yo'q deyapti. Baribir xalqaro savdo tashkiloti topgan narsa juda katta argument va mana bu kelishuv sotib olish xafosida qolgan deb aytishyapti. Shu haftada bir noxush holat ro'y berdi. Sportchilar ham bunga aralashgani uchun to'xtalib o'taman. 46 yoshli George Floyd Minneapolisda politsiya tomonidan bo'g'ib o'ldirildi. Bu oddiy odam. U supermarketga kirgan va supermarket sotuvchisi uni qalbaki pul ishlatayotganligida ayblab politsiyani chaqirgan. Politsiyachi esa uni 7 daqiqa davomida tizzasi bilan asfaltda bo'g'ib turgan va u shifoxonada joni uzilgan. Huquq tartibot organi xodimining bunday ishidan butun Amerika larzaga keldi va ayni paytda Amerikada mana shu voqeaga bag'ishlab o'tkazilayotgan mitinglar sodir bo'lyapti. Futbolchilardan Schalke 04 vakili Weston McKennie, AQSh legioner, shuningdek Rio Ferdinand, Jadon Sancho, Ashraf Hakimi kabi yana bir necha futbolchilar bunga munosabat bildirishdi. Justice for George yozuvi tushirilgan bog'ishlarda maydonga chiqishdi va hokazo. Shuningdek golf vakillari, UFC vakillari, basketbol vakillari bunday bedodlikka qarshi turib hozir o'z munosabatlarini bildirishyapti. Har bir inson, har bir jon agar u begunoh bo'lsa va biror ayb ish qilmagan bo'lsa, albatta bunday voqealar achinarli. Odamlarga nisbatan bunday munosabat bo'lish kerak emas. Sportchilar ana shu holatni qo'llab-quvvatlayotgani uchun va bu vaziyat haftaning muhim voqealaridan biri bo'lgani uchun dajis oxirida mana shunga to'xtalib o'tishga qaror qildik. Suyanib turganim bu daraxt, jonli o'sib turgan yashil daraxt. Hozir yoz, juda ham issiq. Sal narida asfalt yo'l va u yerda havo harorati 50 darajadan baland bo'ladi asfalt yuzasida, bilasiz, kun qizdirib turgan payt. Men esa soya salqin joyda turibman. Ana shunday daraxtlarning ko'p bo'lgani, soya salqin ko'p bo'lgani albatta hamma uchun yaxshi, kelajak avlod uchun ham va hokazo. Shu kunlarda Surxondaryoning Sherobod tumanida bir noxush hodisa ro'y berdi, ya'ni bir tadbirkor avtoservis qurish uchun ma'lum bir maydondagi 35 tup sasna deymiz, qarag'ay daraxtini kesib tashladi. Ana shu kesib tashlangan qarag'ay daraxtini o'sha ekologiya qo'mitasi o'rganib chiqqan o'sha voqeani va tabiatga yetkazilgan zarar 165 million so'm miqdorida baholandi. Tadbirkorga esa 1 million 115 ming so'm miqdorida jarima belgilandi. Endi savol tug'iladi. Gap tadbirkor to'layotgan arzimagan miqdorda ham emas. 165 million so'mda ham emas. U daraxtlarni o'sha darajagacha yetkunicha, ya'ni kim ekadi, kim parvarishlaydi va qachon soya salqin joy paydo bo'ladi? O'zbekistonda 2019 yil 1 noyabr kunidan boshlab daraxtlarni kesishga moratoriy e'lon qilingan edi. U 2020 yilning 31 dekabriga qadar davom etadi, ya'ni shu yil oxirigacha. Qachon qonunlarga, qoidalarga rioya qilamiz va umuman meni qiynayotgan narsa, balki hammasidagilarim ko'pdir. Biz kelajak avlodga bolalarimizga temir, beton, asfalt, shisha shaharlarni qoldiramizmi yoki obod maskanlarni? Iltimos barchangizga futbol o'z yo'liga, sport o'z yo'liga va hamma narsa o'z yo'liga. Obod joylarni qoldiraylik kelajak avlod uchun. Daraxtlarni asraylik.